Xudo xolalarga qo'yaman deysizlarmi? Onajonlarga sovg'a qilaman deysizlarmi? Yaxshi variant, qizlar. Shunaqa подошва lar balandgina, yomg'irli kunlarda ham maza qilib kiyishli. Hozir kuz bo'lganligi uchun aynan yomg'irli kunlarni esdan chiqarmasligimiz kerak. Bunaqa modellarimiz ham bor. Juda ham sifati zo'r, qizlar. Bularning narxlari ham вообще zo'r. Bunaqa modellarimiz ham bor, xohlasanglar. Bular ham unaqa past emas, qizlar. O'rtacha balandlikda. Замша desanglar, замш li modellarni ham qarab beramiz. И loferlar bor mana bu yoq qatorimizda. Juda ham выбор lar ko'p, qizlar. Tigr shunaqa yonib turadigan toshli. Toshi bitta donasi ham to'kilmaydi, qizlar, xavotir olmanglar. Bunaqa modellarimiz ham bor. Juda ham chiroyli. Toshlari yonib, yonib turadi. Mana ol deb. Qaranglar. Вообще zo'r.